vəziyyətçisinin əsasi vəzifəsi bekətkə kələdiyə və tətədiyə vaqonlarını ruxatki alışdan ibarət. Спичер. Да. Самарканд, поезд 760, маршрут прямо параллельно приготовлен, калитки ворот закрыты, доклад ее замбез. Manevr dispetcherining asosiy vazifasi bekatdagi manevr ishlarini oldindan rejalashtirib, manevr ishlarini bajarishdan iborat. Mintaqaviy temir yo'l uzunligiga qarashli Samarqand temir yo'l stansiyasida ham yoshlar uchun bir qator imkoniyatlar yaratilgan bo'lib, xususan hozirgi kunda stansiyada 20 ga yaqin yoshlar o'z faoliyatini ko'rsatib kelmoqda. Ular orasida nafaqat yigitlarimiz, balki gender tengligiga e'tibor qaratgan holda xotin-qizlarimiz ham o'z faoliyatlarini olib boradi. Ular uchun yoshlar ittifoqi tomonidan bevosita temir yo'l tizimida ham yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish borasida bir qator imkoniyatlar amalga oshirib kelinmoqda. Xususan ular uchun sport maydonchalari, ular o'z faoliyatlarini olib borish uchun barcha tanlovlarda qatnashishlari uchun yoshlarga oid davlat siyosati asosida belgilangan dasturdan kelib chiqqan holda har oyda ular bilan tadbirlar, uchrashuvlar, davra suhbatlari o'tkazib kelinadi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati Buxoro mintaqa temir yo'li UZL yo'ntar korxonasiga qarashli Samarqand bekati 1888-yil tashkil topgan bo'lib, 3722 kilometrda joylashgan. Hozirgi kunda 16-ta ishchi xodim ish faoliyatini olib boradi. Shulardan 15-ta ayol, 51-ta erkak. Bulardan 50%ini 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni tashkil topgan. Samarqand bekati ish jarayoni bo'yicha 1-sinfga kiritilgan. Bekatda tez yurar poyezdi, yo'lovchi va yuk poyezdlariga xizmat ko'rsatilgan. Barcha qilinadigan ishlar poyezdlar va xodimlarning harakat xavfsizligini ta'minlagan holda amalga oshirilmoqda.